Akalar, ukalar, yengil mashina haydaydigan akalar, ukalar, bunaqa befarosat haydamaylik. Обычныйga tiqib ketishdi mana qarang. Nima qiliq endi bu? Hamma yoqni changitib, o'zimizga o'zimiz ana Matizdan tiqilayotganini qarang. O'zimizga o'zimiz probka qilamiz mana shunday. Yuki o'tayotgan joyini qarang. Mana. Mana bu. Bunga qarang, tiqilishini qarang. Qiliqda endi mana shu bularga. Hozir narigi boshdan boradi-da, tiqiladi hozir mana. Probkani o'zimiz qilamiz mana shunday. Mana orqadan yana kelyapti bitta shustrilar mana bu yoqdan keladi-da. Orqadan kelaver, o'chirib bilan navbat mana changitib ketdi mana farosatingga. Aytdim sen. Ketdi yana ikkitalar. Hozir narigi boshlar nastoronniy, ana shu yoqqa borib tiqadi hozir bular. Hammamiz mana shu yerda o'tiramiz. Bir qator bo'lib ketsa shunaqa o'chirib bo'lmaydi mana befarosatlar mana shu haydayveradi usullar. Nariroqda polida yo'l bo'lsa, polidan ham haydaydi bular.